خوب بچه از گلنگ الله سلام علیکم سلام بله دیگه بخور او کانال نگاه دنیل میاد کرد بگه از دوباره سلام هفته وقتی یه انگ هفته دار 14 یوله سال از 2024 یکشنبه با تونگ دکورش برنامه زن باور تا خورسام من خوب خلاصه بگم بارچ هفته ماش لانسیم که جریان لانه خلاص هم دو هفته دوم ده یک تا دام شده دام ویدیو رو خوب خوب برام بس خوب لانگی کنچه پات پیس که با لایک تو باشند باز شوند مگر خوب بخور هفته اول بزرگان این ارزان لردن اینستاگرام بیگ بخور اینستاگرام کانال ما زگیر چکار برام بس سرالانگیان این ارزان لردن ویله من که تیار لگم ویدیو سلگم منظور بله مسافر یوتان یورو بزد کرد یکی اکاو کردم از اولتون باشیم از آمون بسون اویل و یکل بارگه سخ سلامت کیسی همه لرزگه نصیب روزه لاست کنم بس خوب کر اصلا معقول کیسه حاضر ویدیو بس لاست یه جنتران نخلار بله دم من کینگی سیسه حرکت لام سطل گان و خیت گان افت ماشین نخلار دان کد ویدیو گه مرخمات بیگ بخورا کانال لینگ ایز دوبن اجلا رست لگه بیگ بخورا کانال کی راگلی برای دیگه ریکلام الان گرفت که دامی تامس تاشکی موتورس کمپانی از این دلیک ده کرب ترگان اکالایسک تازه الکترابیلانه کیلترش نی یولگا کویگان خوب خلاصیز بیاردن از اینگز دیوکان خخلگان الکترابیلنه بر ساعت چیده کلیب نخت پلبلان خرید کلیب کیتشیز ممکن کانال ما از دامدن کلیب خرید خم اخش بگن دوبن اجلا رمز گیسه کمپانی تومونن چیگرما بونوس لگ کلیب برلاده هر دویم که دیگه پرامکود بیگ بخورو کانه ویدیو گه مرخمات بیگ بخورو کانال نه مسکوا و مسکوا اوبلستش و چو اوبلستش داره دقتی گه سلگه از خدمات ما تکلیف کل قلم از کرب ترگان افت ماشین ابلانس از ایمیگراسیون کارتانگیز تولگن بشه چی گره گه کرد چخت کلش مسافت ده بار مخ بشه از بیم اول تکلیف کل قلم از اکرام کام از خدمات لردن فایده نش لرز ممکن کرب ترگان افت ماشین ابلانس از کامفورت اولاد ده چی گره گه بارب کلش از ممکن یازده کندیستنیر قشته ایسه پیچ کده پاساجرلارمز uchun zaryadchiklar ham tayyorlab qo'yilgan. Xullas, Bek Buxoro kanali tavsiya qiladi. Ikrom akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Bemalol taklif berish bizdan, qaror qabul qilish sizdan. Barchalaringizning yo'llaringiz oq, safarlaringiz bexatar bo'lsin. Mana sizlarga Lacetti jentlardan ko'rishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 14 iyul 2024 yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan jentr avtomashinamiz. Rullari gidravlika, ABS bor. Кондиционер бор, ёқилғи бензин, машина ака 23-мы? 22-йилда ишлаб чиқарилган. Ўша мотор хонасига гап сўз бўлиши мумкин эмас. Ёқилғиси бензин, диски евро, баллонлар эзин родной баллонида. Шума изоляция бўлмаган, ойналар кнопкада чихол кийдирилмаган, сидение обогрев, коробка механики без аудио системы. Без продегин дейм ака? 3000. 3000 без. Ака, как янги яканда. Мана. Запас кончуваны, янги мощный. Хуй, бака. Или 2000, игрма бар. Игрма икки. Юрган, 3000-та краска сканай. 2002 или 3000-та юрган. 3000-та юрган. Краска топ-тоза. Краска топ-тоза. Йоколга бензан. Бензан. Нарх неч плагайны муна? 11700. 11700 сөре опсыз, яна келишамыз. Насыб эсэ, ага. Хуб, телефон номеры зайдин? 97-лик. 304. 77-74. Кимге макул кесе алоқая чыгызлы? Джентра автомашинамыз 2022-йилда ишлап чыгарылган. Хуб, муна сілага Lacetti-дан давам айтамыз. Lacetti автомашинамыз. Хуб. 1.8 мотор. Rullar gidravlika, ABS bor. Propan gaz, konditsionerda. Xo'p. Diskasi Euro diska balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chixol kiydirilgan, polik tashalgan rezina. Korobka mexanika, audio sistemasi bor. Mana. Автомашинамыз умумий көрініші. Оны орта юттыны бара. Ел 2013 деді зәке. Юрген, неч километр? 200 нәч мінді, а? Краскасы че? Өрберге краскасы бол. Пулы нечпі сөйлесі?
6000 dolar söylüyorsunuz. Yine kilişlerde sağ dosu boru üstü ya. Telefon numarı zaten. 99'lik 542 94-92 kim ya makul gizem arkama dalogaya çıkasılı cent lasiyette hafta maşinamız 6000 dolar aytilişi anasılaki JK ekranındaki centradan devam etmemiz centra hafta maşinamız rulları gidiravlik ya bezleri bor yokulga benzin yangi motordan yili yangi mi değil mi haka 23 23 mu diski yuru balonlu yumuşak koyulgan şu meyzeletse büyümegen oynala knopkada çol kiydirilmegen sigina bagrif karopka mekanik audio sistemi radnoy adamla запаска чумага янги самолик хоб ака йили 2023 юрган нечта 2023 26000 км өзүн халол юрган 26000 км Telefon numarı zaten. 93 lan. 93 lik. 689. 689. 0240. 0240. Avtokredit bo'ladi. Bo'ladi. Tamam. Mana sizlarga Lacetti'dan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Lacetti 1.8. Mana rullari gidravlik, 3-chi pokoleniya metan, ABS. Konditsioner. Xo'p. Balonlari holati zo'r. Diski Euro. Avtomashinamizda shuma izolyatsiya bo'lmagan o'yinlar knopkada pozitsiya 2 chol kiydirilgan polik tashilgan korobka mexanika audio sistemalari metan gazimiz Koyun bellek, böyle böyle koy. Bana. Orka görünüşlere. Koyup kraska kalaya bunu haka? Krel kapot yüzden. Krel kapot yüzden kraskası bor. Yili 2000. Bön. Yürgeni? 215 miydi? 215 miydi? Narkı ne iş biliyoruz? 6600 ay topsuz. Yani kiliştir bir anız. Kanal longudan telefon kıyalık arzon böyle nasıl bir saka? Telefon numarı zaten. 99'lik 193 99-91 kimge makul kese marhamat alokaya çıkasla Lacetti avtomashinamız. Koyu bana sizlere Gentra'dan görsemiz 2023 süregerle dikkatli ki 2023 Rulları gidelim ki ABS'ler bor Kondisyonerler bor bana Yokulgısı benzin diske saka diske centralimizin radnoydan koyulgen ve arça balon yangi koyulgen şuna izolatsiya bo'lmagan oynala kim o kadar çikol kiydirilmagan koyup sizden ava gire hem boran aka buna koyup sizden ava gire audio sistemi özün radnoy audio sistemi astan aka Şu yani. Avtomashinamız umumi görünüşü. Yıl 23 yürgen ne işte aka? 23 noyabr. Yürgen ne işte? 11.000. 11.000. De kraskası tozam? Tozam. Pulun ne iş mi söylüyorsun? Pulun ne? 12.300. 12.300 dolar aytiliş narkı yana kilişamız üstüge sağ dosu bol. Kup, telefon numarı zaten ya. 90'lik 613 88 11 Kimge makul gelse markama da lokaya çıkasılı Gentra 2023 şöyle gelin dikkat ki. Hıh, bana sizlere Lacetti'den devam etmemiz
Lasetta avtomashinamiz 1.8 motor, rullar gidravlik, ABS'lari bor. 3-chi pakalini metan gaz, konditsionerlari bor. Diska, saka diska, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Oynalar knopkada pozitsiya 2, chuqur kiydirilgan, ninolim tashalgan. Xo'p, audio sistemalar bor. Shunga ham bo'lgan ekan. Metan gaz. Shunga bo'lgan polnishdan. Zadni vid kamera. Kraskasi qanday bu aka? Kalinkasida kraskasi bor. Yili 2012. Yurgani? 162 ming ta. Narxini nechta so'rayapmiz endi aka? 8000 so'rayapmiz. 8000 so'rayapmiz, kelishtirib beramiz nasib bo'lsa. Xo'p, telefon nomeringiz ayting. 93lik. 93lik 621 5001. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Lasetti avtomashinamiz idealni holatdagi. Xo'p, mana sizlarga Gentra'dan davom etamiz. Gentra avtomashinamiz. Rullar gidravlik, ABS'lari bor. 4-chi pakalini shmetan konditsioner. Diski yevro, balonlar holati o'rtacha. Shuna izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Mana avtomashinamiz salon qismlari knopka mexanika. Audio sistema o'zi radnoy. Metan gaz. Aka yili 2014 yurgan nechta? 125 ming. Kraskasi chi? Kraska kapotda bor. Kapotda kraskasi bor. Pulini nechta so'rayapsiz? 8 so'rayapsiz, yana kelishamiz. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 94lik 121 25 25. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar, Gentra. Xo'p, mana sizlarga aziz o'g'lonchilar, puli yengilroq Lasettilardan bo'lsin deganlar diqqatiga, Lasetti avtomashinamiz 1.8 motor, rullar gidravlik, ABS bor. 3-chi pakalini metan, konditsioner. Diski yevro, balonlar. Macheta mana shunaqa, shumka bo'lgan. Oynalar knopkada, chuqur kiydirilgan. Korobka mexanika, monitor. Bagaj ochilmaydimi? Zadni vid kamera. Metan gazimiz. Xo'p. Yili 2000. Yili 2010 yurgani? Yurgani 3.5 ming. 350 ming ta. Kraskasi chi? Kraskasi tomdan past, stoykalardan past. Aha. Eshik nimasidan past, ruchkasidan past. Kraska. Puli nechta so'rayapsiz? 5800 yana kelishamiz. Puli $5800 kelishtirib beriladi nasib bo'lsa, arzon qilamiz yana. Ustiga savdosi bor. Xo'p. Telefon nomeringiz ayting. 303lik. 303lik. 305. 305. 51. 51. Kimga ma'qul keladigan bo'lsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. $5500 yana arzon qilib kelishtirib beriladi Lasetti avtomashinamiz. Xo'p, mana sizlarga Oqrangdagi Gentra'dan davom etamiz. Gentra avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p, rullar gidravlik, ABS'lari bor avtomashinamizning 4-chi pakalini metan gazlari bilan jihozlangan konditsioner. Avtomashinamiz xo'sh avtomat amerikanka faralar. Diska saka diska o'zi radnoy, balonlari holati o'rtacha. Shunga bo'lmagan. Oynalar knopka zavodskiy akvaprint, luklari bor.
چهول کی دلگام میکنه؟ ایوز میگه. کنم کافته میاد. از راد ما بستیم ولاره. پوشیانگی تابلو زاویتسکوی. عمومی کورنیش. میتان گازه. یه لیون سه کسای که یورگان نیستم اونا. برز خرید کی می‌کنی؟ کراس کس چه؟ کراس کی یوغم؟ آه؟ کراس کی یوغ؟ پول نیست پول سلام زیاد را. 1300 یه نکیل شام بس. آرزو رقلام زن. بار بار بیت هدده نصب میشه. نصب. تلفن نمبر زایتی؟ 93 لیک. 139. 2 تا 40. 40. کیم گم آخول کیله دیگه میشه مارکه ما دالو کاش کسلا جنتر افتمات منا خوب من اصلا که برساکیز موتور داغ لاسیتی دان داومی تامیز برساکیز موتور لر گیدرولیک آبیس بور 3 پاکالیه میتان کاندید سنجر لر بلند برگلیکتا دیسک سکه دیسک از این وارد نه دیسک است بالون لیوم شو شما ایزلاتسه بول مگان آینه لر مسکن آب کده چهول کی در لگان کاروکه مکانیک آودیو استناد بور میتان گاز دنکرپ بالون کلیچ یل نیتی بنا که یلی 2003 یورگان نیسته 83 میل کیلومتر یورگان خوب کراس کس چی شوپر تراب اولدن کرلو دکر کراس کسی با پول نیست پول دوست 8000 نه کیلوش تربارز نگول بیارم از دست بیشتر تلفن نمبر زایتی 93 لیک 622 0790 کیم یه ماکول کیسه مارخما دالو خیلی چکس لاسیت خولات از جور خولات تگی خوب من اصلا که جنتر را کورسیت همیز جنتر افتماشی نمیز رولر گیدر ولی که آبیز بور توی تینچ پاکنی نپرپان کاندیسیونر یوکالگ پرپان و بنزن اسکی یورو آرچه بالون لا شما ایزلات سیب مگه ماین لکن آب کده چهول کی در مگه تو سیدنا با گریف کارو که میخوایی که روزانه زاویت کوی آودی استیم از ده من احتمالش نمی زپاس که بالون شما گن یانگی بیرده ایسا من پرپان پرپان گاز بالون خوب یل نیچ تومنه؟ یکر ماهو چی یورگانی چه؟ 31 برمین کراس کسه؟ توزا پول نیچ پول دوست؟ 12 من چه رفتیز یعنی کل شامس؟ آها افتا کردیت نه که فرقی هست تلفن نمبر زایتی؟ 97 لیک 306 0003 کیم یه ماکول گیره دیگه میشه مارکه ما دالوکه چی کسله لاسیتی نه برولت افتامات دان سر اگر دقتی که من ابز توپ دیگه یوشن اگه ماشین هنر برولت من افتامات رولری گیره ولی که آبیس لاره بور کندیت سنجر لاره بور دیسکه سکه دیسکه بالون لاره خالات جویب شما ایزلات سه بول مگان اون اینا لکن نبکه دار زاویسکوی میبین نکف پرین چهول کی دریل کن کاروکا افتامات آودیو سیستم لاره بور افتادم اشی نمیزد، اما میکور نشی. سلام علیکم، آقای عاشم سید، سوال گذاشتم. دانکریت بالون کلیچ. خوب. آقای کراسکس خنای. کراسکس کریل دادم. شغل این طرف کریل است، کراسکسی بور. خوب. یه لیکی میگن 13 می؟ 13. یورگان چی؟ یورگان 190. 190 میگه. نرخه؟ نرخ 7800. نرخی 7800 دلار سرالیسی یه نکیل استریم زن نصب میکنم نصب کانال ما دوم نکیل گله کیل استری برام از خوب 13 یل برولت افتمات 7700 دلار 7800 7800 تلفن نمبر زایت 88 لیک 282 21 00 کیمیا ماکول کرده گم میشه مارخانه دالو که چکاسله
Mana sizlarga JK2 rangdagi Gentra'dan davom etamiz. Gentra avtomashinamiz rullari gidravlik ABS-lari bor, konditsionerlari bor, yoqilg'isi benzin. Diski yero diski, balonlari o'zining radnoy balonida. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chixol kiydirilgan. Sidina bagrev, коробка механика, аудио система, монитор. Bu avtomashinamiz umumiy ko'rinishi. Yangida turibdi. Xo'p, yil 2022. Yurgan yo'l nechta dedingiz aka? 60 mingta. Yoqilg'i benzinda. Pulini nech bildingiz? 11700. 11700 so'rayapsiz, yana kelishamiz, anasmi esa. Xo'p, telefon nomeringiz ayting. 90lik. 340. 50-60. Kimga ma'qul kelsa, marhamat, aloqaga chiqasizlar. Gentra. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Lacetti'dan davom etamiz. Polni radnoy Lacetti so'raganlar diqqatiga. 1.8 motor, rullar gidravlik ABS bor. Propan 4-inch pakalini avtomashina egalaridan. Xo'sh. Tirikchilik emas, diski yevro, balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, pozitsiya 1. Chixol kiydirilgan, коробка механика, аудио система o'zining radnoyi. Xo'sh. Zang ko'targan. Aka haqorat gap bilan gapirmang aka, video ketyapti. Xo'p, aka kraskasi radnoy. Yili 2000 necha? Yili 2012. Yurgani 100 mingda. Kraska absolyutni toza. Men garantiya berasiz. Garantiya. Narxini nechta so'rayapsiz endi buni? 8.5 deyapman. 8.5 deyapsiz. Kelishtirasizmi aka buni? Ha, kelishtiramiz. Kelishtirib beriladi. Qaysi tumanning mashinasi? Popkin tumani mashinasi. Telefon nomeringiz ayting. 91lik. 446. 79. 71. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Lacetti 1.8 radnoydan olaman deganlarga marhamat. Xo'p, Gentra'dan davom etamiz. Gentra avtomashinamiz. Zavodskoy metangazlik, rullar gidravlik, ABS bor. Konditsioner bor. Zavodskoy metangazlik so'raganlar diqqatiga, diski yevro, balonlari o'zini yumshoq, yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, hozir aka. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chixol kiydirilmagan, sidina bagrev, коробка механика, audio система o'zi radnoyi. Zavodskoy metangazlik deganlar. Metangazni qayerdan bilamiz? Zavodskoylikning ikki tomonga ham vitishkasi bo'ladi mana. Zapaska tushgan. Aka, yili 2020 dediz? 2020. Yurgan nechta? 57000 km. 57000 km yurgan. Kraskasichi? Kraskasi yo'q. Bitta arqa ishga vakuum bo'lmi deyman? Vakuumlik ishi bor. Vakuumlik ishi bor. Narxi necha pul so'rayapsiz? 10.5. 10.5 so'rayapsiz. Kelishamiz, nasib bo'lsa. Kelishamiz. Telefon nomeringiz ayting. 93lik. 808. 0787. Kimga ma'qul keladigan bo'lsa, marhamat. Mana shu Gentra avtomashinam. Narxi necha pul dedingiz? 10.5. 10.5 aytilish narxi. Yana ustiga savdosi bor, kelishamiz. Xo'p, mana sizlarga Gentra'dan davom etamiz. Gentra avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p. Rullari gidravlik, ABS bor, 3-chi pakalina metan gaz, konditsioner, motor holatlari. Diskasi yevro diska, balonlari yangi qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chixol kiydirilgan, sidina bagrev, коробка механика, o'zining zavodskoy audio sistemasi. Metan gaz zapaskalar tushmagan, yangi. Xo'p.
Kraskası var mı bunun? Kraska yok. Yılı 2000? 22. 22. Yürügeni? 13.000 da. Narhı? 11.500'ge veririz. 11.500'ge veririz. Nasıl bir şey? Telefon numarı zaten. 712-50-50-712 20-90 Kimge makul kiyse Kimge makul kiyse Marhamada alakaya çıkasılı Gentra. Kuy bana silahı Gentra'dan devam etmemiz. Gentra avtomaçlarımız Bukhara avtomobil bozordan Ulus rulları gidiravlik ya. ABS'ları bu 4. paketini metan gaz kondisyoner motor holati idealna. Metangaz zapaskalı düşmagan yangi sağ olun. Xo'p, aka 19mi? Yurgan 77000 kraska qanaqa? Kraska tozami? Kraska fitnesi bor. Fitnesi bor, ha? Narxi nechta so'rayapsiz? 11200. 11200 so'raymiz, kelishamiz, anasi bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. 90 91647. 92 97. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Gentra. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, qora rangdagi Gentra'ni avtomatdan ko'rsatishga davom etamiz. Assalomu alaykum. Bu 4-chi pakalini metan konditsioner motor holati. Diskga sakatiska qo'yilgan. Mersga razmeri 5 mm ha? 16. 16mi? Shuni izolyatsiya bo'lmagan. Bu darkmimi deyman? Darkmim bulu. O'ynala knopka. Chol kiydirilgan, sidena magnit korobka avtomat, audio sistema monitor qo'yilgan. Luki bor. Metan qo'yilgan. Zadni vid kamera bor, metan gaz. Zapaskalar tushmagan. Yangi holatda avtomashinamiz. Xo'p, aka yili 2000 23 30 noyabr. Yurgani halol 19000. 19000 deb yurdi. Qirilgan joyi yo'q. Aha. Nomitno hech nimasi yo'q. Kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q. Olinadi minlari. Olinadi minlari 15500 deymiz. Yana bir narsa o'tib beramiz. Narxini 15500 so'rayapsizmi? Sal baland so'rayapsizmi aka? 2000 dollargacha 2000 dan salgina kamroq xarajat qilingan mashinaga. Agar oladigan odam bo'lsa kelishtirib beringdagi. Agar bir narsa o'tkazib, aka chiroyli qilib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 88lik. 862. 4542. 45 42. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar.